Ko'rsatuvimizning birinchi qahramoni Hamdam Tojiyev. U 1900-yili Toshkent shahrida dunyoga keladi. Avval eski maktabda, so'ng Munavvar qori Abdurashidxonovning Usuli Jadid maktabida tahsil oladi. Rus tuzem maktabiga qatnab, rus tili va zamonaviy fanlar haqida tasavvurini peshlab oladi. 1917-yilning g'alag'avurlarida boshqa ulg'or o'zbek yoshlari qatorida Turkiston ozodligi uchun hayot mamot kurashiga bosh qo'shadi. Turkiston muxtoriyati vaqtida quvonchdan ichiga sig'may hayqirdi, yugurdi. Uning mahv etilganda esa istirobdan dunyoga sig'may qoldi. 1918-yilning boshida mahalliy taraqqiyparvarlar, xususan Munavvar qori Abdurashidxonov, Sadulla Tursunxo'jayev, Nizomiddin Xo'jayevlar Sol Eserlar partiyasi bilan siyosiy ittifoq tuzish maqsadida bir qator yig'ilimlar o'tkazgan. Bu majlislarda o'sha vaqtning yoshlaridan Muhiddin Tursunxo'jayev ham, Hamdam Tojiyev ham faol ishtirok etadi. Jumladan Toshkentning Chorsu mahallasida yig'inda Sadulla Tursunxo'jayev bolsheviklarning qotilliklariga ko'plab misollar keltiradi va bu partiyaga qandaydir ishonchlar bilan kirib qolgan millatdoshlaridan zudlik bilan chiqib ketishni talab qiladi. Hamdam Tojiyev Beglar begi madrasasida bo'lib o'tgan yig'inda ma'ruza qilib, yo'qolsin bolsheviklar, barcha kuchlarni jamlab Turkiston birligi uchun yana kurashga bosh qo'shaylik degan mazmunda gapiradi. 1918-yil bahorida Turkistonga kirib kelgan turk harbiy asirlari bir nechta to'dalarga asos soladi. Jumladan, avval turk o'chog'i nomi bilan tuzilgan to'garak 1919-yildan Haydar afanda rahbarligida Temur to'dasiga aylantiriladi. Temur to'dasi qisqa vaqtda juda katta ta'sir qozonadi. Unda Haydar afandi, Xilmi, Muhammad Odili, Usmon domlalar o'qituvchilik qilar edi. To'dada Muhiddin Tursunxo'jayev, Botu, Said Ahmad Naziri, Ziyo Said, Komiljon Alimov, Akbar Asqarov, Hamdam Tojiyev kabi iqtidorli mahalliy yoshlar bor edi. To'da tadbirlari Toshkent yoshlar tomonidan qizg'in qo'llab-quvvatlandi. Hamdam Tojiyev 1920-yilning oxirida Sadulla Tursunxo'jayev bilan Buxoroga boradi va 1920-yillarda Buxoro Xalq Respublikasida komsomol tashkiloti safida faoliyat olib boradi.
1922 yıl aprel ayında Türkistan hükümeti rahbarlarından İnamjon Qidiraliyev, Abdullajon Karimov, Nishonbek Mavlonbekov, Botaboy Dadaboyevlar hamda yoshlardan Shokir Sulaymon, Hamdam Tojiyev kabi qator faollar ishtirokida Turkiston Markaziy ijroiya komiteti yotoqxonasida majlis o'tkaziladi. Unda mahalliy yoshlarning tashabbusi bilan tuzilayotgan ko'mak jamiyati va talabalarni tahsil uchun Berlinga yo'llash masalasi muhokama etiladi. Yoshlar hukumatdan ko'mak tashkilotini iqtisodiy qo'llab-quvvatlash va uni Berlin, Moskva, Turkiya, Buxoro, Samarqand, Farg'ona shaharlarida doimiy filiallarini ochish masalasini ilgari suradi. Hamdam Tojiyev 1923 yil Komsomol tashkiloti tomonidan Moskvaga Sverdlov nomidagi Sharq mehnatkashlari kommunistik universitetiga o'qishga yo'llanadi. U o'zining bilimdonligi, faolligi va jamoat bilan ishlash tajribasining yuqoriligi ortidan 1924 yilda yo'q. Moskvada tahsil olayotgan o'zbek talabalarining yetakchisiga aylanadi. Bunda unga Turkiston hukumatida mas'ul lavozimda bo'lgan va bir vaqtlar Said Ahroriyning ishchilari to'dasi faoli Akmal Ikromov bilan do'stligi ham qo'l keladi. Moskvadagi O'zbekiston muallimlar instituti direktori Abdulhay Tojiyevning o'rniga Hamdam Tojiyev direktor etib tayinlanadi. 1925-27 yillarda uning direktorligi davrida institut faoliyati juda samarali kechadi. İnstitut vatanda bosilgan milliy matbuot namunalarining vaqtida va muttasil yetkazib berilishi yo'lga qo'yiladi. Talabalar O'zbekiston matbuot sahifalariga o'zlarining turli mavzudagi xabarlari va ijod namunalari bilan faol qatnasha boshlaydilar. Toshkentdan Moskvaga borgan hukumat xodimlari ham o'z ishi bilan borgan vatandoshlar ham talabalar bilan uchrashmasdan qaytmas edi. Hamdam Tojiyev tashabbusi bilan Cho'lponning institut yotoqxonasiga joylashtirilishi, Abdurov Fitratni o'zbek talabalariga dars berishi bu juda katta o'sha davrda bir voqealik edi. Ayniqsa Moskvadagi o'zbek talabalari jamiyati qoshidagi to'g'araklar O'zbekistonda kechayotgan ijtimoiy, siyosiy, ilmiy jarayonlar ustida bahslar olib borilar. Devoriy gazetalarda talabalarning ilmiy ijodiy asarlari tinimsiz chop etilib borar edi. Talabalarning bahslarida ba'zan sovet tuzumi bilan yana o'sha qul holiga solinmoqda. Turkiston bizga chetda borib o'zlari o'qishni istaymiz degan talablar ilgari surilar edi. Jumladan Opa singil Mahbuba va Matluba Dadabayevalar Italiyadan konsulxonaga borib, chetda o'qish niyati borligini aytib, piket o'tkazadi va ulardan xorij mamlakati pasportini talab qiladi. Hatto o'sha konsulxonani Sovet mamlakatida Turkistondagi Qizil imperiyacha siyosatini fosh etuvchi materiallarni taqdim etadi. Bu g'alvalardan zudlik bilan o'sha to'xtatish maqsadida avval Sovetlar O'zbek ma'rif institutini yopib tashladi. Talabalarning bir qismini O'zbekistonga qaytarib yubordi. Biroq 1927 yilda Moskvadagi O'zbek talabalari yana Said Ahmad Nazirov, Muhammadjon Mo'minov, Muhiddin Ermatovlar yetakchiligida o'sha harakatni qo'lga oladilar va o'zbek talabalarini o'sha sho'rolar mamlakatining markazida bir alohida ilm yo'nalishidagi o'zagini tashkil etishga muvaffaq bo'ladilar. 1928 yili Hamdam Tojiyev Samarqandga kelib, partiyaning markaziy qo'mitasida mas'ul lavozimda ish boshlaydi. Biroq ayrim kimsalar uning iziga tushib, eski tuzum tarafdorlarini qatag'ondan saqlab qolmoqda. Milliy ruhi kuchli bo'lgan kadrlar armiyasini tayyorlashga bosh-qosh bo'lmoqda deb ayblashadi. Tabiiyki, bu ayblovlar o'sha vaqt uchun nihoyatda qattiq oqibatlarni keltirib chiqarishi mumkin edi. Shuning uchun uning jonini asrab qolish maqsadida Akmal Ikromov uni markaziy hukumatdan chetlashtirib, 1934 yil Farg'ona viloyatining 6-ariq tumaniga partiya qo'mitasi kotibi etib tayinlaydi. Hamdam Tojiyev 1936 yildan
Buxoro shahar partiya qo'mitasi kotibi lavozimida mehnat qila boshlaydi. Yil 13 sentyabr kuni Buxoro shahar partiya qo'mitasi kotibi Hamdam Tojiyev aksil inqilobiy faoliyatda ayblanib qamoqqa olinadi. Turmush o'rtog'i Sharifa xonim va qizi Veneralar ortidan qon yig'lab qolishadi. Og'ir judolikka uchrashadi. Hamdam Tojiyev 1937-yil 22-oktyabr kuni Toshkentga yo'llanadi va 23-oktyabr kuni O'zbekiston SSR Ichki ishlar xalq komissari o'rinbosari Leonov qarori bilan noqonuniy ravishda partiyadan chiqarilib, unga hech bir dalillarsiz Milliy istiqlol aksil inqilobiy tashkiloti a'zosi sifatida ayblov e'lon qilinadi. Uzoq davom etgan bu tahqirlardan, bu azoblardan, bu jabr-sitamlardan, qiynoqlar ortidan Hamdam Tojiyev 1937-yil 7-dekabr kuni o'zini oldiga qo'yilgan qog'ozlarni imzolashga majbur bo'ladi. Majbur qilishadi buni. U 1923-yildan Akmal Ikromov, Abdulhay Tojiyevlar rahbarligidagi aksil inqilobiy Troskichilar guruhidan ekanligini qo'shtirnoq ichida tan oladi. 1937-yilning 7-sentyabr kuni so'roqda Marg'ilonlik Rafi Zohidov degan kishi o'sha guvohlik berib, 1923-yil Moskva shahridagi Meshanskiy ko'chasida Turkiston talabalari bilan yashaganligini aytadi va kechasi Botu bilan Hamdam Tojiyevlar kelib, Berlinda, Parijda, Turkiyada tahsil olayotgan Turkistonlik talabalarning shu kunlarda og'ir iqtisodiy holatga tushib qolganligini aytadi. Ularga zudlik bilan yordam puli jo'natishda talabalardan yordam so'raydi. Biz 30 kishi atrofida edik o'shanda dedi. Hamma yoshlar yonidagi pullarni chiqarib tashladi. Men yonimda pulim bo'lmagani uchun qo'limdagi tilla uzugimni yechib berdim dedi. Hamdam Sovet davlati haqiqiy ilmga ega emas. Umuman fan bizda juda ham sodda. Biz haq qanchalik o'sha qiyin bo'lsa ham bugun yoshlarimizni Germaniyada o'qiyotgan yoshlarimizni Turkistonning ertasi uchun o'sha bir tengsiz kadrlarni qo'lga kiritishimiz zarur deb aytganligini. Shundan so'ng stipendiyalardan ham 25%dan talabalar 70%gacha bo'lgan qismini xorijda o'qiyotgan talabalarga yo'llashi zarurligini aytganligini eslaydi. Bu pullar hammasi Berlinda tahsil olayotgan talabalarga yo'llanadi. Umuman Botudagi ko'mak tashkiloti, Yangi Kavkaz yoki Yangi Turkiston jurnallarini o'sha talabalar turli yo'llar bilan olishlarini bu va ularni o'qigandan keyin boshqalarga tarqatganliklarini, Toshkentdan, Buxorodan yig'ilgan tilla va pullarni ham Berlinga yuborishga harakat qilganliklari haqida so'zlab beradi. 1937-yil 23-dekabr kuni jismonan va ruhan sindirilgan Hamdam Tojiyev boshqa qo'shimcha yo'q. Ishni to'xtatinglar deb imzo chekadi. Shundan so'ng uni qayta bezovta qilishmadi. Hamdam Tojiyev 1938-yil 29-sentyabrda sobiq yer ishlari xalq komissari Xanif Rizayev bilan 1938-yil 1-oktyabr kuni sobiq Xorazm kompartiyasi kotibi Normat Isroilov bilan va 2-oktyabr kuni Davron Iskandarov bilan yuzlashtiriladi. Biroq bu yuzlashtirishlar ularning aybdan ko'ra aybsizligini isbotlashga ko'proq xizmat qiladi. Hech biri o'zlariga qo'yilgan ayblovlarga rozi bo'lmaydilar. Hamdam Tojiyevning ayblov bayonnomasidagi yagona to'g'ri bo'lishi mumkin bo'lgan gap buni Akmal Ikromov tomonidan o'rtanoshida biz yaqin zamonda Sovet davlati zaiflashgandan foydalanib Germaniya yordamida istiqlolni olamiz degan gapini eshitgan davra bo'lgani deyishi mumkin. Hamdam Tojiyev ishi 1938-yil 4-oktyabr kuni soat 8:00 dan 8:10 gacha mashhur uchlik tomonidan ko'rib chiqildi.
Unga hech bir dalil keltirilmagani holda qarang, O'zbekiston SSR jinoyat kodeksini 58-chi, 63-chi, 64-chi, 67-chi moddalarini tirkashib eng oliy jazoga hukm etadilar. Va shu kunni o'zida otib tashlaganlar. Hamdam Tojiyev ishi SSRda o'sha iliqlik shamoli esa boshlagan ilk kunlarda qayta ko'rib chiqishga topshirildi. 1957 yılının 1. Avgust günü SSR Oliy sudi harbiy kollegiyasi tomonidan Hamdam Tojiyev oqlandi. 1988 yılının 12 may sanasi bilan Toshkent shahar o'sha sapyorni 23-chi uyda yashagan Sharifa Tojiyeva va qizi Venera Hamdamovnalarga sho'ralar mamlakatida chekkan azob uqubatlari uchun keltirilgan moddiy ma'naviy zarar deb 45 so'm miqdorida badal puli ham to'landi. İkinci kahramanımız 1883 yıl Tataristan'ın Buin tumani Aksu qishlog'ida tavallud topgan Burxon Sharof bo'ladi. Otasi Sharof Husniddinov mayda savdogarlardan bo'lib, bir tanof atrofdagi yerida dehqonchilik bilan ham shug'ullanar edi. Burxonning onasi jami 16 marta farzand ko'rib, ularning 10 nafari tirik qolgan. Burxon 5 o'g'il, 5 qizning 4-chisi edi. Shuning uchun u juda yoshligidan ishlab pul topishga to'g'ri keladi. Burxon Sharof 1893 yilgacha qishloqda yashaydi. So'ng Qozondagi Muhammadiya madrasasida tahsil oladi. Bu 1899 yil, 1915 yillar Muhammadiya madrasasida mudarrislik qiladi. Aynı paytda 1900 yıldan advokat Said Gerey Alkin'nin Qozon muhbiri gazetasida türlü mavzulardagi maqola ve haberleri bilan qatnasha boshlaydi. 1905 ve 1915 yıllarda Qozon muhbiri gazetasida masul kotib, Ahbor, Vaqt gazetalari ve Shoro jurnallarda ham muhbir sifatida faoliyat olib boradi. 1909 yılı Vaqt gazetasi topshirig'i bilan Baku, Petrovsk orqali 4 oy davomida Eronni Tehron, Resht, Qazvin shaharlarida bo'ldi. Burxon Sharof muxbir sifatida Eron inqilobini xalqqa keltirgan istiroblari, xo'jalikdagi vayronliklar, iqtisodiy tanazzul va halokatlar haqida materiallar tayyorlab gazeta sahifalarida muntazam chop etirib turgan. Qaytishda Buxoro, Samarqand, Toshkent shaharlarida bo'ladi. So'ng Buxoroda Abduqodir Muhiddinov bilan tanishib, undan ham amirlik siyosatidagi kamchiliklar haqidagi materiallarni olib, ularga ham Vaqt sahifalaridan o'rin berildi. Burxon Sharof gazetalardan ishdan ketib, 1914 yildan 18 yilgacha Orenburgda Ural mehmonxonasini ijaraga olib ishlatadi. 1917 yil fevral inqilobidan so'ng yana siyosiy faoliyatga qaytadi va Orenburg musulmon byurosi raisligiga saylanadi. Ayni vaqtda muvaqqat hukumatining Orenburg byurosi xabarlar, ya'ni Izvestiya gazetasi muharriri vazifasini ham bajaradi. Gazetaning 10-chi soni chiqqach 1918 yil Dutov hokimiyatini qo'lga kiritishi bilan Burxon Sharof Qozonga chiqib ketishga majbur bo'ladi. Qozonda 4-5 oy yashab, so'ng yana Orenburgga qaytib keladi. Burxon Sharof 1918 yil oxiridan 1923 yilgacha Orenburg xalq ma'rifi institutida dars beradi. 1921 yil maxsus hay'at tarkibida Fatih Karimi, Sunnat Bekbulatovlar bilan Toshkentga kelib, konstitutsiya loyihasini rus tilidan o'zbek tiliga o'girishga mas'ul bo'lganlar. 1923 yil Orenburgdan Qozonga ko'chib o'tib, 7 oy davomida Moliya xalq komissarligida ishlaydi.
Sovetlarning yangi iqtisodiy siyosat, o'sha neft davrida ma'rif jamiyati ochib, savdo ishi bilan shug'ullanadi. Biroq 1926-yil bu ish ham sovetlar tomonidan tugatildi. Burxon Sharof 1927-yil O'rmon nomidagi o'sha yog'och ishlab chiqarish jamiyatini ochadi. 1928-yildan Qozondagi kimyo ishlab chiqarish artelida 1929-yil fevraldan Tatar Respublikasi Savdo xalq komissarligida kotib lavozimida ishlay boshlaydi. Biroq har gal 3-4 oy o'tar o'tmas uni o'sha ishonchsiz sovetlarga qarshi bo'lgan unsur degan bahonalar bilan ishdan haydash bilan bu faoliyat yakun topar edi. Burxon Sharof 1929-yil oxirida Toshkentga kelib, birinchi tipografiyaga musahhih sifatida ishga kiradi. Biroq oradan 6 oy o'tmay bu yerdan ham haydashadi. 2 oy Qozonga borib, oilasi bilan yashaydi. 1931-yil yana Toshkentga qaytib, O'zbekiston davlat nashriyotida tarjimon sifatida ishlay boshlaydi. Burxon Sharof 1932-yil 22-may kuni uni Toshkent shahar 1-Merganchi mahallasi 76-chi uydan qamoqqa olinadi. Xonadonda tintuv o'tkazilib, unga tegishli barcha hujjatlar, yozishmalar va kitoblari olib ketiladi. 1932-yil 25-may kuni o'tkazilgan so'roqda o'zi tanigan tatar ziyolilari, jumladan qarindoshi 1906-15-yillarda Orenburgdagi vaqt 1917-18-yillar yangi vaqt muharriri Fotih Karimiy 1910-yillar vaqtda ishlagan Zaki Validi, Bari Battollar, Ufalik ulamo Rizouddin Fahriddin, Mufti Kashaf tarjimoni, Husayniya mudarrisi Muso Begiyev, Ilyos Alkin, G'iyos Ishoqiy va boshqalar faoliyati haqida hikoya qiladi. Darhaqiqat Burxon Sharof nafaqat tatar xalqining siyosiy mustaqilligi uchun kurashchi qahramon, balki yetuk adabiyotshunos olim ham edi. 1932-yilning 5-avgust kuni Zalin degan kimsa imzolagan ayblov bayonnomasida Burxon Sharofga Kerenskiy hukumatining a'zosi Dutov tomonidan qizillarga qarshi kurash olib borgan aksil inqilobiy unsur kabi ayblovlar qo'yib, O'zbekiston jinoyat kodeksining 66-moddasi, ya'ni aksil inqilobiy tashviqot ayblovini qo'llaydi. 1933-yil 10-mart kuni AGPU kollegiyasi tomonidan 3 yilga mehnat tuzatish lageriga hukm etiladi. Shundan so'ng mana shunday nohaq ayblov bilan u Qozog'istonning o'sha Qarag'anda lagerida juda qattiq qiyinchilik sharoitida bu nohaq jazoni o'tagan edi. Burxon Sharof 2-chi marotaba 1937-yil 27-dekabrda Edil Ural millatchilik aksil inqilobiy tashkilot a'zosi sifatida qamoqqa olinadi. 1937-yil 30-dekabrda mashhur uchlik tomonidan 10 yilga mehnat tuzatish lageriga hukm etiladi. 1956-yil 21-noyabrda turmush o'rtog'i Zifa Sharofning arizasi ortidan Burxon Sharof ishi ham qayta ko'rilib, 1957-yil 18-iyulda oqlangan. Shu bilan 1990-yil 20-martda o'z SSR prokuraturasi tomonidan ham Stalincha qatag'on siyosati qurboni sifatida tan olingan. Alloh har bandasini o'z yozug'i bilan yaratadi. Uni o'zgartirib bo'lmaydi. Hech kim qismatidan qochib qutula olmaydi. Umri bevaqt yakun topgan qahramonlarimiz hayoti bunga misol. Lekin yaratgan ato etgan jonni shavqatsizlarcha tortib olishga hech kimning haqqi yo'q. Agar unda gunohi bo'lsa ham.
Shura tuzumi esa bu oddiy haqiqatni tushunishni istamadi. Biz avlodlar o'tgan ajdodlarimizni hech qachon unutmaymiz. Siz millatimiz fidoilari ko'rsatuvini tomosha qildingiz. Keyingi sonlarda uchrashguncha xayr. Salomat bo'ling.